bilmadim. Katta gunoh deb o'ylayman. İşte Shabab Al-Ahli bilan birinchiligi Dibba Al-Hasan degan komanda bor. O'shda borib zborda o'tgan. Keyin dadam o'tib qolganlar. 3 yilga kontrakt tuzgan bo'lsam, oyligim 700 ming edi. 700 ming so'mga qanaqa yashayman? Qanaqa uydagilar yordam beradi? Qaysi komandada 3 oylik? Vallahi kontrakt bo'yicha o'ynamagan emas. Bunyodkordan nega ketdingiz? 2-chi ligada 2 yil to'pirar bo'ldim-da. 1-chi yil 18 ta gol urdim, 2-chi yil yana shu 15-16 ta atrofida gol urdim-da. Sandaqa texnikni o'yinchilar O'zbekistonda juda kam, deyarli yo'q deb. Kulgili sonda to'g'risi. To'g'ri. Harona uju yordam kerak, bitta hakam o'zi qiynalib qoldi. Takliflar bo'lgan. O'zimizda-da undan nima deb uyiga yordam bera olmayman deyapti. Yo'l o'ynagandan vaqt ketkizganlar har yili trener o'zgartirishga bog'liq. Bitta yaxshi trener qo'yish kerak edi, unga vaqt berish kerak. Endi ularga ham kerakligicha e'tibor qaratish kerak deb o'ylayman. Chunki ular bilan bemalol faxrlansa bo'ladi O'zbekiston. 5 karra jahon chempioni uni hazilagan natija emas bu. Hazilagan natija emas-da. Ularga kerakligicha e'tibor qaratish kerak deb o'ylayman. 3 ta eng g'alaba favorit. Argentina, Braziliya и Португалия деп ойлойман, чунки анагада Аргентинада Месси, Португалияда Роналду бар. Топлаётган суммангиз ўзини қоплаяптими? Ҳозир қоплаётди. Энди профессионал контракт тузганман дедим. 3 йил ўйнадим. У ёқда ойлигим 700 000 эди. 1 йил топган пулимни энди 1 ойда бемалол топа оламан ҳозир. 2 та яхши кўрган шахслар учун бор. Давран Файзиев билан Хайрулла Ҳамидов. Bunlar top uzun işini üstelar. Bu zedikarlı oynayam, kızıkarlı bir şey. Dubai'de kanda yığın gibi organsız. İslam Abdü Cabbarov'un icadi cemaatinden işte adam işleydi. Vazifelerini kim kıladı? Montaj, degen işler var. İslam Abdü Cabbarov yaş urdurgan mı? Ya ki yok. Kim kamandamdaki vilayetten ki yine 80% bala hamasi urdurgan mı bilmem. Ucu. Anlıklıgını bilmem. O'zbek futbol tarixidagi siz tan olgan eng kuchli futbolchi. Hozir Islom aka o'zlarining eng yoqtirgan filmlarini bizga nisbatan qo'llashmoqchi, ko'ramiz qani buni uddalay olishadimi. Assalomu alaykum qadrli Effectus kuzatuvchilari. Bugun biz siz bilan futbol olamidagi eng taniqli blogger Islom aka Abdujabborov bilan intervyu olib boramiz. Assalomu alaykum Islom aka. Assalomu alaykum. Avvalo taklifimizni qabul qilganingiz uchun sizga minnatdorchilik bildiramiz va doimgidek ilk savolimiz o'zingiz haqingizda batafsil ma'lumot bersangiz. Men Nurafshon shahrida, Toshkent viloyatida tug'ilganman, 2001-yil, 4-oktyabr. Shu 7 yoshimdan Bunyodkor akademiyasiga borganman. Unda hali jarda bo'lardi. O'shda birinchi trenerim Otabek Bulan Xo'jayev bo'lgan. O'shda treningda qilib Bunyodkorda o'sganmiz. Shaxsiy ma'lumotlar, oilangiz, shu haqda ma'lumotlar agar oilada 4 ta edik. Keyin dadam o'tib qolganlar. Opam, men, akam. Akam 96-yil, men 21-yilman. Shu ma'lumotlar uchun rahmat. Endi faoliyatingiz haqida so'raydigan bo'lsak, bilamizki, hozir blogerlik sohasi bilan shug'ullanib kelyapsiz. Bugun qachondan boshladingiz? Hali 1 yil ham bo'lmadi, to'g'risi. Shu yili fevral oyidan TikTok olishni boshladim. Hali Instagramga unchalik e'tibor qaratmadim. TikTok bizga 6 oy oldim. Qarasam yaxshi ketyapti. Keyin Instagramga ham o'tdim. TikTok'da anchagina mashhursiz, 140 mingdan oshiq obunachingiz mavjud. Bir-ikki ta videolaringizga hattoki chet elning yirik nashrlari SPN nashri ham komment yozgan ekan, ko'rdik. Shu qanday sodir bo'ldi? Mana endi videoyim global rekka tushib qoldi, o'sha tepalikdan to'xtatganim 10 milliondan ham oshib ketdi. Endi ularga tushgan, ko'rgan. Ular mendan ruxsat so'rashdi, o'sha videoni har xil platforma o'zini platformalariga joylashgan. Ma'qul dedim. O'zingiz kutganmidingiz shu? Kutmagandim. Lekin oldin ham 433 publikga, o'sha dunyodagi eng mashhur publikka tushganman. Unda hali video bilan shug'ullanmasdim. Prosta qiziqishga o'shanda
tepalikdan to'xtatish video qilib oldik. Atmetka qilganmiz, o'zlari yozgan, qo'ygan. Ajoyib. Hop, navbatdagi savolimiz Bunyodkordan nega ketdingiz degan savollar obunachilar tomonidan juda ko'p berilgan. Mana shunga batafsil to'xtalib o'tsangiz. Hammaga qiziq savol bu. Bunyodkorda qancha yil? 13 yildan oshiq o'ynadim. Kichkaysi komandada 3 oylik. Nima deydi? Kontrakt bo'yicha o'ynamaganman, faqat Bunyodkorda professionalni 3 yilga kontraktdan tuzganman, 1-chi ligasi bilan o'ynaganman. Endi 2-chi ligada 2 yil to'prar bo'ldim-da. 1-chi yil 18 ta gol urdim, 2-chi yil yana shu 15-16 ta atrofida gol urdim-da. Keyin 1-chi ligada o'ynadim. Qaraman, uje 3 yil unaqa nima deydi, men xohlagan o'rindagi anaqaga oliyligi olib chiqishmayapti-da. Sabab bilmadim endi. Ko'pchilik aytadi, trenerlar aytardi, sandaqa texnikni o'yinchilar O'zbekistonda juda kam, deyarli yo'q deb. Uyga yordam berish kerak. Bu 3 yilga kontrakt tuzgan bo'lsam, oyligim 700 ming edi. 700 ming so'mga qanaqa men yashayman, qanaqa uydagilar yordam beradi. Kulgili sonda to'g'risi. Harola uje yordam kerak, bitta hakam o'zi qiynalib qoldi, shunga. Bu yoqdan videolarim uje yaxshi ketyapti-da. Uje takliflar tushyapti, boshqa qoldi. Sekin ko'proq shunga videoga e'tibor qaratib, endi medijiy futbol dedi, o'shanga ko'proq qaratib. Shunda professional futboldagi faoliyatingizga yakun yasadingiz. Yo, rejalar bor yana o'ynash. Endi yo'q, xudodanda. Boshqa klublar taklif bilan chiqishmadimi sizga? Takliflar bo'lgan. O'zimizda-da unda nima deydi, uyiga yordam bera olmayman deyapti. Bu yoqda o'ynagandan vaqt ketkizganman. Baribir futbol sohasidan chiqib ketmayapman. O'zim yaxshi ko'rgan ishimdan sekin-sekin yaxshi daromad kelish boshlayapti. Kim professional futbolga qaraganda endi yoqda ko'tarmagandan keyin men o'zim bu narsa qilishim kerak edi. Hech kimga unaqa bog'liq emas, hech kimga gap kerak emas. Hamma narsa o'zimni qo'limda. Shuning uchun qo'ldan kelgancha harakat qilib shu narsa bilan shug'ullanaman. To'g'ri, endi yana bir savol mavjud. Faoliyatingizdan hozir qoniqish hosil qilyapsizmi? Kelajakdagi maqsadlaringiz, rejalaringiz qanday? Hozir hammasi planlarga ketyapti. Maqsadlar qopdi. Rossiyada bilsangiz agar medijiy futbol bor. Tudrots, Amkal, Germaniya klassikon tanishsizmi? Endi xudo xohlasa O'zbekistonga shunaqa yo'nalishni undan ham ko'proq darajada olib kirish niyatim bor o'zim. Iman bu videolarimni prosmotrlarni oshirib, faqat O'zbekistonni tanish, butun dunyoda tanish niyati bor. Yaxshi, niyatingizga yeting. Instagram akkauntingizni kuzatib boraman. Storylarda qo'ygansizki, juda katta proyekt ustida ishlayapman. Shu bois videolarni kam qilyapmiz. Daromadlarimni shunga hozir yo'naltiryapman dedingiz. Sir bo'lmasa shuni oshkor qila olasizmi yoki yo'q? Qisqa, ozgina ketdi. O'sha birinchi navbatda o'sha medijiy futbolga qaratganman. Hozir o'zimga kerakli jamoa yig'ib olishim kerak. Yo'q deganda bir 10 tacha bolalar bo'lib yig'ilishimiz kerak. U uchun komanda tuziladi. Postoyanno birga video olamiz. Undan tashqari yana Paxtakor Junior bilan proyektimiz bor. U katta franshiza. Unaqasi hali O'zbekistonda bo'lmagan. Uni sekin-sekin rivojlantirib, uje keyingi yildan yaxshigina nom chiqadi. Endi shu o'rinda yana savol tug'ilyapti. Paxtakor Junior dedingiz. Paxtakor Junior haqida ham bilmaydigan muxlislarimizga biroz ma'lumot berib o'tsangiz agar. Paxtakor Junior yoshlar uchun juda ham zo'r sharoitlar yaratib beradi. Xudo xolasa, keyingi yildan uje katta proyektlari nima deydi? Sekin ko'rish boshlaysizlar, o'zgarishlarni. Unaqasi hali O'zbekistonda bo'lmagan. Yoshlar uchun zo'r imkoniyat bo'ladi. Hamma talantli o'yinchilarni o'zini ko'rsatish uchun zo'r imkoniyat bo'ladi. Bilamizki, O'zbekiston Superligasining darajasi so'nggi yillarda anchagina o'sishga erishdi. Shu o'zbek futbol haqida sizning fikringiz qanday hozir? Agar bir-ikki narsalarni sal to'g'irlash bo'lsa, bundan ancha katta. Aynan nimalar? Endi o'yinchilarga e'tibori. Bir xil o'yinchilar mayli hozir yaxshi o'ynamas, lekin o'shan talantini yaxshi ko'rishsa, unaqa o'yinchilar O'zbekistonda mayli zo'r o'yinchilar ko'p, lekin chiqmagan. Talant ochishni bilish kerak.
O'zbek futbol degandan keyin albatta terma jamoa ham qolib ketmasligi kerak. Terma jamoamiz so'nggi yillarda qotib qolgandek, o'sish ham, pasayish ham kuzatilmayapti. Bu nimaga bog'liq? Nima sabab bo'lyapti? Har yili trener o'zgartirishga bog'liq. Bitta yaxshi trener qo'yish kerak edi, unga vaqt berish kerak. O'zbekistonda yaxshi o'yinchilar kam emas, ko'p. Bitta trenerga Yevropada ham masalan yo'q deganda 2-3 yil vaqt ajratiladi, yaxshi jamoalarda. Vaqt ajratilsa, u ko'ngillarga o'zi xohlagan, o'zi kerakligicha taktikalarni tushuntirib, vaqt kerak bo'ladi. Har yili trener o'zgartirib, noto'g'ri bo'lgan, mening fikrim. Bunyodkor akademiyasida o'ynagansiz, siz bilan bir xil paytda kelib o'ynab, professional futbolchi bo'lgan o'yinchilar hozir mavjudmi? Tanisizmi? Ko'p. Kimlar? Aynan. Sanan Abdurayev, Boriyev, Otabek Jo'raxo'jiyev, Jas Jaloldinov. Ha, 2002-yil, 2001-lardan ham bolalar bor. O'zingiz deysiz. Amputantlarimiz bilamizki, jahon chempionatida bronza medalni qo'lga kiritishdi va ko'pchilik bu davlat tomonidan 10 million miqdordagi summa mablag' ajratildi. Lekin ko'pchilik bundan qanoatlanmadi. Shunga fikringiz sizning? Endi ularga ham kerakligicha e'tibor qaratish kerak deb o'ylayman. Chunki ular bilan bemalol faxrlansa bo'ladi O'zbekiston. 5 kara jahon chempioni uni hazilakam natija emas bu. Hazilakam natija emasdi. Ularga kerakligicha e'tibor qaratish kerak deb o'ylayman. O'zbek futbolida korrupsiya uchrab turadigan holat, sizda shu holat kuzatilganmi? Shaxsan men endi bu narsa bitta O'zbekistonda emas, u butun dunyoda odamni yuboy odamni o'zining ichida bor narsa. Hamma o'zinikini yaxshi bo'lsin deb o'zinikini tortadi. Endi shaxsan menga unaqa ajralib turadigan korrupsiya bo'lmagan menga qarshi. Masalan, mening o'zim tanishlarim mavjud, o'sha yoshlar jamoasi o'ynagan, asosiy jamoaga olish uchun faloncha summa taklif berasan, keyin o'ynaysan, asosida tushasan, shunaqa summalar taklif qilishganini aytishganda, demak sizda kuzatilmagan. Shaxsan menda unaqa pul so'ralmagan qachon. Hozir Qatar yashil maydonlarida futbol bo'yicha 22-chi jahon chempionati qizg'in davom etmoqda. Sizning fikringizcha kim chempion bo'ladi, kim yaxshi o'yinchi, shu haqida biroz yana to'xtalib o'tsangiz. Favoritlar ko'p hozir bu yil jahon chempionatida. 3ta eng g'alaba favorit Argentina, Braziliya va Portugaliya deb o'ylayman, chunki anaqada Argentinada Messi, Portugaliyada Ronaldo bor. Ular bor komanda har doim favorit bo'ladi. O'zim Argentinaga valiy qilaman, xudo xolasa Argentina chempion bo'lsa. Messi haqli bu narsa. Biroz beadablik bo'lsa ham mazur tutgaysiz, chunki ko'pchilik muxlis shunga qiziqadi. Baribir daromadingiz qiziq ko'pchilikka. Qancha endi daromad topish mumkin bu sohadan? Taxminan bo'lsa ham. Men endi boshlayapman. Hali yarim yil ham bo'lmadi-da, masalan Instagramda boshlagandik. TikTokdan unaqa pul kelavermaydi. Aslida Instagramdan pul keladi. Reklamalar. Reklama. Yana boshqa yo'nalishda ham qo'shimcha trenirovka kamdan-kam bo'ladi. Video orqali. Oydan oyga yaxshilash boryapti, lekin aniq summa aytolmayman. Topayotgan summangiz o'zini qoplayaptimi? Hozir qoplayapti. Endi professional kontrakt tuzganman dedim. 3 yil o'ynadim. Bu yoqda oyligim 700 ming edi. 1 yil topgan pulimni endi 1 oyda bemalol topolaman hozir. Hozir jahon chempionatida sharhlash bo'yicha anchagina muxlislar tomonidan murojaatlar kelib tushyapti. Bu sharhlash sharhlasin, u sharhlash sharhlasin, bu ma'qul emas, bu yoqmayapti degan turli vajlar ko'p. Siz kimlarga ishonib topshirgan bo'lardingiz jahon chempionatidagi sharhlarni? Ikkita yaxshi ko'rgan sharhlovchim bor, Davron Fayziyev bilan Xayrulla Hamidov. Bular top o'zining ishini ustalar. O'zbekkarli o'yinni ham qiziqarli qilib berishadi. To'g'ri. O'zbek futbolida talentlar bisyor. Yoshlar masalan qishloqlarda, chekka-chekka tumanlarda shunday iste'dodlar borki, manaman degan professional futbolchilardan kam joy yo'q. Ular mablag' tufayli yoki mayda-chuyda omillar sababli futbolga kira olmaydi, ya'ni o'z professional faoliyatini boshlay olmaydi. Ularga qanday maslahatlar bergan bo'lardingiz? Endi viloyatda ko'tarish juda qiyin, chunki sharoitlari ham boshqacha. Endi ularga agar yosh bo'lsa, qaysidir o'sha viloyatdagi komandaga ikkinchi ligagami yoki yoshlargami komandada qatnashib, o'zini ustida ko'proq ishlab, o'zini ko'rsatishi. Agar yaxshi o'yinchi bo'lsa, qolib ketmaydi. Deb o'ylayman. Katta bo'lganda
har xil vaziyat bo'lishi mumkin. Atak katta komandaga chiqquncha o'zini ustida ishlashni davom etaversin. Mehnatsiz hech nimaga erishish iloji yo'q. Islom Abdujabborovning ijodiy jamoasida nechta odam ishlaydi? Vazifalarini kim qiladi? Montaj degan ishlar bor. Montaj, video olish, montaj o'zim qilaman. Video olishga yordam berishadi. O'zimni tanishlarim. Nechta odam mavjud? Endi menga yordam beradigan odamlar 4 ta asosiy. Bitta odam bilan polni borib video olib yuramiz. Boshqa sal chetdagi ishlarga yordam beradigan 2 ta odam ham bor. Videolar olish uchun qaysi shaharlar yoki chet davlatlarga ham chiqib turasiz? Endi niyatlar bor. Video olish uchun Adjeni bitta shaharga ham chiqmaganman. Faqatgina futbol bo'yicha o'sha zborga chaqirishgan. Dubaydan o'shdan ozgincha yarim yil o'ynab, keyin qaytib keldim. Dubayda qanday yig'inga borgansiz? Dubayda bitta agent menga chiqqan. Shunaqa 2-3 ta komanda zborga chaqiribdi degan. Chet ellik agent. Yo o'zbek. O'zbek agent chet elliklar bilan bog'lanib, o'sha ishlaydigan odam. Borganmiz, o'shda Shabab Al-Ahli bilan birinchi liga Dibal Hassan degan komanda bor, o'shda borib zborda o'tgan. Shabab Al-Ahlida. Shabab Al-Ahlini Dubay anaqasida. Dublda bo'lganman. Bu yoqda ham bitta o'yin bo'lgan. Bitta gol urib, bitta assist berganman. Endi yoqda uje ma'lumcha hammasi hal bo'lgan edi. Biz ancha kech boruvdik. Lekin mana bu birinchi ligasida Dibal Hassan komanda bor. O'shga borganimda bizda bir oycha treningovka qildim. 2-3 ta o'yinlarda o'ynadim, o'zim yaxshi ko'rsatdim. Keyin endi kontrakt, Bunyodkorda kontraktlarimni so'radi, kopiyalarini tuzmoqchi edi. O'sha payt treneri ham o'zgarib qoldi. Yangi trener keldi, o'sha sharoitlar boshqacha bo'lib ketib, ancha o'zgarishlar bo'lib ketdi, keyin qaytdi. Asosan futbolda qaysi pozitsiyada o'ynaysiz? O'ng qarak, chap qarak hujum. Hujum. Futbolda shunday jarayonlar bo'lib turadiki, yosh urdirish masalasi. Islom Abdujabborov yosh urdirganmi yoki yo'q? Yo'q, hech qachon unaqa narsaga uydagilarim ham qiziqmagan. U bilmadim, u katta gunoh deb o'ylayman. O'zingiz yoshingizda harakat qilib, kerak bo'lsa nima deydi? O'zingizni ko'rsatish kerak-da, o'zingiz yoshingizda. Endi kichkinalar bilan yugurib yurmaysiz-ku. Bu noto'g'ri narsa deb o'ylayman. Lekin komandamdagi viloyatdan kelgan 80% bola hammasi urdirganini bilaman. Uje aniqligini bilaman. Do'stlar, hozir so'z isbot bilan degandek, Islom akaning mahoratini bir tekshirib olamiz. Marhamat. Hozir ana endi Islom akaga shart qo'ydik. 3 ta imkoniyatda darvoza to'sinni nishonga olishlar kerak bo'ladi. Tekshirib olamiz mahoratingizni. Qoyil, 13 yil Bunyodkor akademiyasida o'ynaganman dedingiz. U qanday bo'lgan? 13 yil qanday o'tgan siz uchun? 7 yil uydan qatnaganman. Keyin 2015-yil Bunyodkor akademiyaga bazaga olishgan. Demotishga o'shda yotib yashab 7 yil Toytepadan Toshkentga qatnagansiz. 7 yil har kuni 2 soat yo'l. Masalan, treningovga ketishga 1 soat o'zi tayyorgandek bo'ladi. 2 soat yo'l, 2 soat treningovka, yana 2 soatdan oshiq uyga qaytish. Qolgan 5 yil Toshkentda yashagan akademiyada. Hozir Islom aka o'zlarining eng yoqtirgan fintlarini bizga nisbatan qo'llashmoqchi, ko'ramiz qani buni uddalay olishadimi.
Xo'p, endi bilit savollarimiz mavjud. Hozir shu savollarni berib o'taman. Qisqa, aniq, londa javob berasiz. Taom tayyorlab turasizmi? Ha. Sir bo'lmasa qaysi taomlar? Kartoshka bilan go'sht. Qaysi faslni yoqtirasiz? Kuz. Sevimli jamoangiz? Barsa. Qanday filmlarni tomosha qilasiz? Один дома, Человек-паук, Стив Джобс, Хайоты. Qaysi bayramni orzu qilib kutasiz? Hech qaysi. Yoqtirgan sport brendingiz? Nike. Siz borgan eng chiroyli shahar? Dubai. Borishni orzu qilgan shahringiz? Rio de Janeiro. O'zbek futbol tarixidagi siz tan olgan eng kuchli futbolchi? Qiyin savol. Odil Ahmedov. Jahon futbolida? Messi. Futbol qiroli. Demak, Messi muxlisisiz. O'zingizdagi qaysi odat yoqmaydi? Mana hammasi yaxshi. Pul yoki muhabbat? Ikkalasi. Qo'lingizga ushlagan eng katta summangiz? Bir vaqtda ushlagansiz, shunday olgansiz. 10 ming dollar bo'lsa kerak. Bu ham meniki emas, chunki ushlagan. Hozirgi kasbingizdan faxrlanasizmi? Ha. Xiyonat qilishganmi? Yo'q. Qanday odamlarni jiningiz suymaydi? Orqadan gapiradi. G'iybatchilar. Eng g'alati orzuingiz? G'alati orzuim yo'q, hammasi ma'noli. Ushalmagan orzuingiz? Hatto futbolda taniqli bo'lish. Sirlaringizni ko'proq kimga aytasiz? Ichimda saqlayman. Havas qiladigan odam? Messi. Necha soat vaqtingiz ijtimoiy tarmoqlarga ketadi? Kuniga 8 soat. O'rtacha. Futbolchi bo'lsangiz, qaysi raqamda o'ynardingiz va nima uchun? 7-chi raqam. Messi muxlis, nega 10-chi raqam? Ronaldo ham yoqadi. Intervyuimiz shu bilan yakun yetib boryapti. Biz va o'zingizning muxlislaringiz, tilaklaringiz bo'lsa, bemalol yo'lab olishingiz mumkin. Hammani omadini bersin, hamma o'zi nima niyat qilgan bo'lsa, yaxshi niyatlarga yetsin. Eng asosiysi mehnat qilishdan to'xtamanglar. Mehnatsiz hech nimaga erishish iloji yo'q. Mehnat, mehnat va Xudoga ishonib harakatdan to'xtamanglar. Shunda hammasi yaxshi bo'ladi. Shu bilan Islom aka bilan uyushtirgan intervyuimiz yakuniga yetdi. Islom aka, sizga rahmat, minnatdorchilik bildiramiz. Sog' salomat bo'ling, ishlaringizga rivoj tilaymiz. Omadingizni bersin. Rahmat.